Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Azizlar, bugun e'tiboringizga musofirlikni boshdan kechirgan o'zbekistonlik mashhurlarni taqdim etamiz. Qora atirgul, maktabimda va tentakcham kabi qo'shiqlar muallifi Hamdam Sobirov ham 1,5 yil musofirchilikda hayot kechirgan. Mehnatning aybi yo'q. Men ham 1,5 yilga yaqin qurilish ishlarida ishlaganman. Muhojir bo'lib yashash qiyin. Avvalgi maoshimni vaqtida berishgan. 2-3 oydan keyin o'yinlar boshlangan. Ish beruvchilar pul berishni paysalga solgandan keyin O'zbekistonga qaytishga majbur bo'lganman, deydi xonanda Hamdam Sobirov. Alixon. Qilmagan ishim qolmagan to'g'risi. Bir xil odamlarga o'xshab villada yashayapman yoki mana bu mening villam deb Mercedesning oldida rasmga tushib pafos yasagim kelmaydi. To'g'risini aytsam, pol artishdan tortib idish yuvishgacha qilmagan ishim qolmagan. Birinchidan, u yerda talabaman. Ertalabdan kechgacha ishlashga haqqimiz yo'q, huquqimiz ham yo'q. Bu degani har qanday ish sizni quchoq ochib kutib olmaydi. Ham tilni bilmayman. Til o'rganishga endi qadam bosganman. Qisqa qilib aytadigan bo'lsam, restoran yoki McDonald's kabi fast foodlarda idish tovoq yuvishdan boshlab, sekin-sekin gamburger tayyorlashga, undan keyin yetkazib berish xizmatiga o'tib, shu tarzda noldan boshlaganman. Yor bizdan ketdi, menda qolmadi dil va eh jo'ralar qo'shig'i bilan internet yulduziga aylangan Jaloliddin Ahmadaliyev ham ko'plab qiyinchiliklarni boshdan kechirgan. U maktabni bitirgan yili Rossiyaga ketib ishlashga majbur bo'lgan. Maktabni tamomlab akalarim bilan Rossiyaga ishlashga ketganman. O'shanda 18 yoshda edim. U yerda qurilish, mashina yuvish shoxobchasida ishladim. Undan keyin O'zbekistonga qaytib yana shu ish bilan shug'ullandim. Keyin dadamning talabi sabab kasbga shogirdlikka tushdim. 2 yil kasbchilik qildim, ammo zaharli yelim sabab oshqozonim qattiq og'riydigan bo'lib qoldi. Avvaldan xonandalarga qo'shiqlar yozib berganman, hozir ham iltimos qilganlarga rad javobini bera olmayman. Internetdagi mashhurlik hammasi Allohdan. Bir paytlar orzu qilgan ijodkorlarim bilan bir sahnada ekanligim va o'z tinglovchilarim borligiga shukr qilaman, deydi Jaloliddin Ahmadaliyev. Zanjir, Nahotki sen, Ajal so'qmog'i kabi bir necha film va seriallarda bosh rollari bilan mashhurlikka erishgan aktyor va rejissor Sohib Abbosxon ham AQShda yashaydi. U muhojirlikning ilk yili pizza tashuvchi, suvoqchi va taksi haydovchisi bo'lib ishlagan. Ayni kunlarda esa o'zbekistonlik tadbirkorlar bilan hamkorlik qiladi. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Behzod Muhammadkarimov, Shaytanat, Amir Temur, O'tgan kunlar, Parizod, Oq bino oqshomlari va Buyuk Turon kabi filmlarda turli darajadagi rollarni ijro etgan. U mashhur aktyor bo'lishiga qaramay muhojirlik azobini tortgan. Men Amerikada qora ishlarni qilganimni yashirmayman. Ishni mehmonxonadan choyshab va yostiqlarni tashishdan boshladim. Keyin magazinda pollarni tozalab, laklaydigan ishga kirdim. Asosan kechqurun ishlardim. Bu ham yetmagandek, kunduzi ham ish olardik. Kunduzi topganimizga Amerikada yashardik. Kechqurun ishlagan pulimizni Toshkentga uyga yuborardim, deydi aktyor. Jurnalist, Sevgi kabi seriallardagi obrazlari va Gulsanam Mamazoitova bilan kuylagan ikkinchi ayol dueti bilan tomoshabinlarga yaxshi tanish bo'lgan Sarnigor G'aniyeva ham bir muddat Janubiy Koreyada yashagan. Aktrisaning hozirda ham u yerda uyi bor. Bizdagi ma'lumotlarga qaraganda Zarnigor Janubiy Koreyaga borgan ilk yillarida qariyalarni parvarishlash xizmatida faoliyat yuritgan. Keyinchalik tilni o'rganib, tadbirkorlik bilan shug'ullangan. Avvaliga u yerdagi kichik turdagi mahsulotlarni O'zbekistonga import qilgan. Tilla taqinchoqlar savdosi bilan ham shug'ullanganini ham yashirmaydi. Kanalimizni kuzating va yulduzlar hayotidagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.